Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Qachongacha lavash, hot-dog shunga o'xshash ovqatlarni yeb yurasiz? Shofayz mostiga yetmasdan big non kabob bor. Do'stim Boburbek juda ham ajoyib tarzda tayyorlaydi. Mana o'zi ham ikki og'iz gapiring, qanaqa non kabob? Xudo xolasa O'zimnikini o'zim qanaqa maqtayman. Men o'zim maqtamoqchiman, zo'r, rostdan zo'r maqtamoqchi emasman. Borini aytaman. Necha yildan beri ishlaysan va qanaqalari bor? 8 yildan beri ishlaymiz. 4 xil razmeri bor. Aha. Razmer emas, o'lcham. O'lcham. Eng kattasi nima deydi? Ko'pchilik yoqadi, ma'qul bo'ladi. Zo'r ekan. Rostdan eng kattasi big non kabobi. Katta non kabob, maza qilib yedik, kelaverasizlar. Shofayz mostiga shunday yetmasdan o'ng tomonda juda ham ajoyib. Rostdan ta'min tatib ko'rish kerak. O'zi bu atrofda non kabob ko'p, lekin do'stim Boburniki umuman alohida mavzu. Endi Bobur bilan ancha yildan beri do'stmiz. Biz jurnalistikaga birga o'qishga topshirgan o'rtoqlarimiz. Joningiz